Gulzor Seb, birinchidan katta rahmat. İlk sözlərini sizdən eşitəmiz. Salamat bo'ling. Men ham aziz qadrli ko'ruvchilarga, aziz ulkadoshlarimizga, millatimizga assalomu alaykum deb. Birinchidan so'ramoqchiman, hurmatli Alhoj Alisher Intizor Javuzjoniy, qachon tug'ilgan va qayerga tug'ilgan? Katta rahmat birinchidan ushbu klubimizga kelganlaringiz uchun va ushbu barnomani yo'lga qo'ygani uchun sizlardan katta rahmat. Matbuot ahllari bilan umuman yozma, yozish, matbuoti galbani bajarib yurgan nafarlarga gap yo'q. Xo'p, bizlarda bolaligimiz ham bunda bir joyga o'tdi-ki, o'r o'zi ma'naviyat dargosi edi. Ma'naviyat kasb qilib kelgansiz, moddiyot sizga yo'q ekan. Bu 10 ming dollar qayerdan topdingiz? Ana endi shuni aytmoqchimanki, shoirlar o'sha rahmatli bir ikkita shoirlarning qissasini aytmoqchimanki. Ma'naviy sovg'a. Chorshanba oqshom soat 9:00 da.